Assalomu alaykum hammaga. YouTube ishqibozlari, parranda ishqibozlari. Jo'jalarimiz 2 oylik sotuvda. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu yoqda ham jo'jalarimiz bor. Soni 600 ta, do'stlar. Ulgurib qolinglar. 2 oylik jo'jalar. Bundan oldin 280 ta sotuvga chiqargandik. Ular tugab qoldi. Mana 600 ta olib qo'ydik. Ko'p kishiga yetmay qolgandi. Xudo xohlasa, mana ko'payib qoldi. Bemalol aloqaga chiqib xarid qilishlaring mumkin. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Yakkabog' tumanidanmiz. 12 ta viloyatga доставка larimiz bor. Доставка larimiz отдельно pullik bo'ladi. Narxlari, xudo xohlasa, 48 ming so'mdan, do'stlar. Hammasi yirik-yirik, sog'lom, 2 oylik, 2 oylikda endi bir kun, 2 kun oshgan jo'jalar. 2 oylik deb sotyapmiz. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Telefon nomerlarimiz 91lik 221 50 88.